so'nggi vaqtlarda ayrim shaxslar tomonidan fuqarolarning ishonchiga kirib olib, pul evaziga ularni noqonuniy yo'llar bilan qo'shtirnoq ichidagi yog'li joylarga ishga olib kirishga urinish holatlari tez-tez uchrayapti. O'z navbatida bunday firibgarlarga qarshi huquq-tartibot idoralari tomonidan murosasiz kurash olib borilmoqda. Hozirgi lavhada xizmat mavqeidan foydalanib aldash, mansab vakolatini suiiste'mol qilish holatlari haqida so'z boradi. Bugungi kunda firibgarlik holatlari kundalik hayotimizda eng ko'p kuzatilayotgan jinoyat turlaridan biri sanalib, undan barcha fuqarolarimiz doimo ogoh bo'lishlari lozim. Bu borada Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti bilan hamkorlikda joylarda tezkor tadbirlar o'tkazildi. Jumladan ko'mir ta'minot mas'uliyati cheklangan jamiyati Toshkent viloyat filiali boshlig'i muqaddam firibgarlik bilan bog'liq jinoyat sodir etganligi uchun sudlangan shaxs mazkur korxonaning hozirgi kunda vakant hisoblangan Sirdaryo viloyat filialiga rahbar sifatida ishga qabul qilinishda ko'maklashish evaziga fuqarodan 50 ming AQSh dollari talab qiladi. Davlat xavfsizlik xizmatining Toshkent viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan departamentning viloyat boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda mazkur rahbar so'ralgan pul mablag'ini olgan vaqtida ushlandi.